Mani kuydirgan shu odamning zardasi. Arzimagan narsaga fe'l kelib qoladi, qo'liga nima kirsa, o'sha bilan soladi. Avlodi ajdodimni birma bir o'qib chiqar, bolalarimni ham, hatto erinmay so'kib chiqar. Man aybdor, man yomon. O'zi oppoq guldasta, shuncha yillik xotinin loyga bular birpasda. Qo'yar zumda dunyoni g'alva bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'ygim kelar o'ldirib. Ammo g'ring demasdan pasayishini kutaman. Olishsam yomon bo'lar, indamasam yutaman. Ba'zan yurar yo ko'zim, yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der qo'llarini ko'tarib. Opam jo'rar eshitib, insof bilan turtivur, bitta gapga shunchalik qiladimi yer yutgur? Erga qiron kelganmi, ayriladi, ketadi. Onam aytar o'l.